O'lsang o'zgasiga nikohlanur yor, o'g'il qizing esa bo'lgancha ayyor, merosing bo'lmoqqa turarlar tayyor, senga nima qolur o'lganingdan so'ng? Egallab yashagan bog' va uyangni, boshqa bir sohibi mingay tuyangni, qabrda so'ramas birov kunyangni, senga nima qolur o'lganingdan so'ng? Kunduz oftob, tunda chiqavergay moh, do'stlar yig'lab, yovlar yig'lab eslar goh, xon bo'lsang tojingni taqar boshqa shoh, senga nima qolur o'lganingdan so'ng? Boqqan tulporingni qattiq egarlab, yotlar chorvangnida olur egallab, naying o'zga chalur sen tekkizgan lab, senga nima qolur o'lganingdan so'ng? Qondoshlar sensiz ham qishlayveradi, haq bergan rizqini tishlayveradi, osh yegan choyxonang ishlayveradi, senga nima qolur o'lganingdan so'ng? Oyog'ingni o'pgan iting ham tayin topgay o'zi uchun yangi xo'jayin, boshini silaydi o'zga qo'lmayin, senga nima qolur o'lganingdan so'ng? 3 kun, mayli 3 oy onang solur dod, to'rtinchi oy kelgach yashayverar shod, bu bir aksioma, shart emas isbot, senga nima qolur o'lganingdan so'ng? Garchi shayton seni yo'ldan urajak, haqdan kechmog'ingni kutib yurajak, o'lsang u ham sendan yuzin burajak, senga nima qolur o'lganingdan so'ng? Qattiq so'roqlarga javobing bormi? Ruku, sajda, qiyom, tavofing bormi? Gunohingni qo'yib tur, savobing bormi? Senga nima qolur o'lganingdan so'ng? O'lasan g'am seni mozorga tiqqach, sevgan yoring esa iddasi chiqqach, juft topar yolg'izlik yuragin siqqach, senga nima qolur o'lganingdan so'ng? O'lim to'xtatmasdan parvozlaringni, burgut bo'lsang o'tkaz yoz qishlaringni, bahoru kuz o'qib namozlaringni, yo'qsa nimang qolur o'lganingdan so'ng? Senga nima qolur o'lganingdan so'ng?